Assalomu alaykum, Kliplar olami kanalining aziz obunachilari. Kamaz ham Moskvaga yetib keldi mana. Moskvadan Tojikistonga yuk jo'natmoqchi bo'lsangiz, ekranda ko'rinib turgan raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Dostavka uchun ham gazellar yo'lga qo'yilgan. Bemalol bir raqamga telefon qilib, dostavkani ham gaplashishingiz mumkin. Videolarimiz kengroq tarqalish uchun bitta-bitta like bosib qo'yingizlar. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham bir podlistcha urib qo'yingizlar. Bexabar do'stlar xabardor bo'lsin. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Yana nasib inshaalloh yuklarni olib borgandan keyin yana video qilib chiqarishga harakat qilamiz.